Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biznes uchun juda ham zo'r variant. 45 kvadratli bir xona, ikki xona qilingan студийный variantdagi xonadonimizni sotuvda, narxi ham zo'r. Olib arендаga qo'yib qo'ysangiz, zo'r variant, har doim нормальный доход kelib turadi. Xohlasa, o'zimiz arenda qo'yib berishimiz ham mumkin. City Mallda joylashgan, Yakkasaroy rayoni, Братский могила ga bir qadam, aeroportga yaqin, lokatsiya ideal. Kirish qismi mana shu yerdan boshlandi. Shkaf 100% тёплый pol qilingan, kafellar полный. Mana bu yoqda мягкий zona dekor bilan yopishgan bu yerda. Televizor, mana bu yoqda qarang, полный скрытие qilib qo'ygan. Juda ham zo'r. Televizor ham kattasi. Mana bu yoqda санузел imizda joylashgan, ko'rishingiz mumkin. Texnikalar Hoffman qilingan. Juda ham идеальный xonadonimiz, narxi ham kelishiladi. Bemalol где-то 600, 700, no, 600 emas, bu 700 dan 800 gacha bemalol arenda qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu yoqgi zonamiz bu yerda. Bu yerda oshxonamiz joylashgan, texnikalarimiz bor. Yo'lga yuzida qaragan, oynalarimiz terma, shovqin, hech qanaqa shovqin povqin yo'q bu yerda. Juda ham zo'r xonadon. Olib foydalanadigan xonadon. Shkaf qarang, полностью bu yerda ham shkaflarimiz bor. Mana bu скрытый холодильник imiz ham bor. Холодильник zo'r qilib yopib qo'yishgan. Qarang, eshiklar скрытый bo'lsa ham zo'r deb, полный qarang, ko'rinmaydi. Juda ham chiroyli ko'rinadi. Ha, bu yoq спальный xonamiz bo'ladi. Спальный da Samsung televizor, bu yoqda мягкий qarang, juda ham chiroyli qilib qo'yishgan. Shkaf o'zini bu yoqda oynali zonasi bor. Bu yoqda esa mana kichkina balkonchasi bor. Mana bu stol yig'ib qo'yganmiz. Bu ham sizga berib ketamiz. Uyimiz dokument, kadastr hujjatlari joy-joyida, hamma narsasi чики formatda, срочно sotilyapti. Narxi 89 ming, yana kelishtirib ozgina berib yuboramiz, ulgurib qolinglar. Shunaqangi pulini xatga qo'yishni bilmaydigan yaqinlar bo'lsa, sekin yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Hammalaringni yaxshi ko'raman, qip qizil qilib yurakcha bosib qo'yasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.